Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görgüçlər. Bu qatımlıq haftalik istiqlal xəbərləri proqramımıza gəlginlərni qızğın qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalqun. Maarif cəmiyyətində aylıq söhbət yığını ötküzüldü. Şərq Türkistan Maarif və Həmkarlıq Cəmiyyətində hər ayının birinci cümə günü ötküzülüb kelyatqan aylıq söhbət uçuruşunun bu aylığımı nəhayət canlıq şəkildə ötküzüldü. Şərq Türkistan Maarif və Həmkarlıq Cəmiyyətində hər ayının birinci cümə günü ötküzülüb kelyatqan aylıq söhbət uçuruşunun bu aylığı 2013 yıl 10 ayının 4 günü cümə keç saat 7-də cəmiyyət mərkəzində ötküzüldü. Söhbət yığınıga cəmiyyət rəisi Hidayetullah Oğuzxan riyasətçilik qildi. Yığın Qur'oni Kerim tilavati bilan boshlangan bo'lib, tilovatni jamiyatning Safaköy sho'ba raisi Anvar Qarim qildi. Tilovatdan keyin jamiyat raisi Hidayetullah Oğuzxan so'z qildi. Bu qatimliq oyliq suhbat Xitoy tajovuzchilarining aziz vatanimizni ishg'ol qilib olganiga 64 yil bo'lgan qari kunga to'g'ri kelgan bo'lib, Hidayetullah Oğuzxan so'zida Sharq Turkistonning bugungi vaziyati Xitoy tajovuzchilarining ishg'olidan buyanqi elib berayotgan bostirishlari va bizning mas'uliyatimiz haqida to'xtaldi. Hidayetullah Oğuzxanning so'zidan keyin Kanadadan kelgan diniy olim İbrahim Damollam so'z qildi. U so'zda Qur'oni Kerimdagi ta'sirli qissalar, Payg'ambar alayhissalomning tarjima holi va sahobalarning ish izlaridan ta'sirli tanlanmalaridan naql qilib, har bir musulmonning bulardan ibrat elishi va shuningga ko'ra yashashimiz haqida tafsili to'xtaldi. Keyin yana diniy olim Xalil Hajim Obid o'g'li so'z qildi. U so'zida o'tgan yakshanba kunidan boshlab boshlangan Zulhajja oyining avvalgi 10 kunining fazilati haqida to'xtaldi. Zulhajja oyi Allohning eng ulug' oylaridan biri bo'lib, uning eng avvalgi 10 kunda qilingan har qanday amal uning boshqasida qilingan har qanday amal bilan o'xshash bo'lmaydi. Hatto payg'ambar alayhissalomdan sahobalar: "Ey Rasululloh, Alloh yo'lida jihad qilishmi bu kunlardagi amalga barobar bo'la olmamdi?" deb so'raganda, payg'ambar alayhissalom shundoq: "Ammo bir odam o'zining jini va meli bilan jihadga chiqib, jihadda shahid bo'lib hech narsasi bilan qaytib kela olmasa, u odamning amali bu kunlardagi amaldan yaxshi bo'ladi" degan edi. Xalil Hajim bu kunlarning nima uchun ulug' bo'lganligi va qilinadigan solih amallar haqida ma'lumot berdi. Birinchisi, mana bu kunlarni ro'zador holatda o'tkazishimiz nihoyatda muvofiqdir aziz qarindoshlar. Chunki payg'ambar alayhisolamdan so'radi: "Ya Rasululloh, siz nima uchun dushanba va payshanba kunlar ro'za tutasiz?" Deganda payg'ambar alayhisolam aytdi ekanki, "Men dushanba kuni mana bu dunyoga keldim. Dushanba kuni menga payg'ambarlik vazifasi yuklandi. Dushanba kuni mening nomai amalim olamlarning parvardigori bo'lgan Alloh taolaning huzuriga o'rlaydi. Mening nomi amalimni ro'zador holatda bo'lishini xohlayman" dedi. Keyin jamoat arbobi Abduqodir Yapchan so'z qildi. U so'zda Xitoy tajovuzchilarining vatanimizni ishg'ol qilganidan buyon elib borgan tajovuzchiliklari, zulmlari, besimlari haqida, bo'libmi oxirgi 64 yildan buyon elib borgan eng shiddatli zulmlarni tilga elib o'tdi. Oyliq suhbatning tafsilotini to'rimizning munosabatli bo'limidan tafsili ko'rib olishinglarni alohida tavsiya qilamiz. Haj ömekideki Uyghur hacılar besim ve çekilmeler astida haj qilmoqda. Bütün dünya Müslümanları erkin azadi ada qilayotgan haj ibadetini Sharq Turkistonlik Uyghur hacılar har xil besim ve çekilmeler astida ada qilmoqda. Xitoy doiralari Makka va Madinaga kelgan Uyghur hacılarni kontrol qilish uchun ömek nomi astida tizimga oldirib, Makka va Madinaga elib keladi. Bu ömek orqali kelgan Uyghur hacılar Beytullahni tavob qilish va boshqa umr haj faoliyatlarida boshqa dunyo musulmonlariga o'xshash erkin faoliyat qilolmaydi. Atalmış ömek mas'ullari har kuni hacılarni yo'qlama qilib, har xil cheklama va uqtirishlar orqali ularga besim ishiltib turadi. Bu yilgi Uyghur hacılarning haj faoliyati haqida Erkin Asiyo radiosining bildirgan xabarida 2013 yillik haj faoliyati Makka Mukarram va Madina shaharlarida jiddiy davom qilmoqda. Halbuki bu yilgi haj faoliyatiga qatnashish uchun Sharq Turkistondan kelgan hacılarning turli siyosiy besim va cheklamaga uchraganligini uqtirdi. Makkadagi jurnalist Sirajiddin Azizi apandining bildirishicha, Sharq Turkistondan kelgan Uyghur hacılar qattiq nazorat ostida bo'lib, ularning Makkani o'z oldiga ziyorat qilishi, hatto ko'chada uchragan boshqa Uyg'urlarga salom qilishi cheklangan.
Ma'lum bo'lishicha, Xitoy doiralari Sharqi Turkistondan kelgan haj qilguvchilarga Xitoy konsulxonasida maxsus tarbiyalash kursi ochib, ularga ogohlantirish bergan. Xitoyning Saudiya Arabistonning Jiddiy shahridagi konsulxonasining to'ri bekitidagi xabarda deyilishicha, 10 ayning 1-kuni Xitoy konsulxonasining yangidan vazifaga tayinlangan bosh konsuli Anvar qatorli Xitoy konsulxona xodimlari Makkaga berib, Xitoy haj o'mikidan hol so'ragan va atalmish Xinjiang haj o'mikining hojilarini tarbiyalash kursida so'z qilgan. Hürmetli televizyon görüşler, biz bu mesele hakkında ve her yıl hac mevsiminde Mekke'de qattiq avj elib kundan kunga har yildan yilga davomlashib kelayotgan bu badal haj hayonkeşleri meselesi haqida Saudiya Arabistonda yashayotgan jurnalist Ustoz Sirajiddin Azizi efendi bilan telefon suhbati elib boramiz. Diqqatinglar suhbatimiz bo'lsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom va rahmatulloh. Sirajiddin Aziz hacım özleriniki vaqtlarini chiqarib, qimmatli vaqtlarini chiqarib ziyoratimizni qabul qilganligi uchun oldidan ko'p rahmat aytamiz. Azmaydi, xo'sh. Sirajiddin hacım oldi bilan o'zlaridan bu yilgi haj Uyg'ur vatanimizdan chiqqan shu Uyg'ur hojilarning umumiy ahvoli haqida ma'lumot olsak, chunki ularningki xabarlardan har xil besimlar uchrayotganligi yoki boshqa Uyg'urlarga salom qilg'izmaydigan darajada o'makdan chiqqan hojilarningki. Bu vaqtda va shundaqla o'makdan boshqa sirtdan o'zligidan chiqqan hojilar bormi? O'sha Uyg'ur hojilarning soni qancha ekanda bu vaqtda bir ma'lumot olsak, undan keyin badal haj masalasini ko'rsak. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Her yerde bo'lgandek Mekke mukarramaga dunyoning ham yeridan Allohning mehmonlari hajlar keladi. Shu jumladan bizning Uyg'ur hajlarimiz kelyapti. Xo'sh. Haj mamlakatidan kelayotgan hajlar Xinjiang haj mamlakati degan ism bilan keladi. Her yili takriban 2000 yaqin haji bizning Sharq Turkistonning nomida keladi. Ama onun ichida 1300-1400 haji Uyg'ur. Xo'sh. Yani ular haj mamlakatidan keladi. Ama ularninki haj faoliyat jarayonidagi qilayotgan ahvollarimi intayin qiyin ahvolda. Birinchidan ularni bu haramdan eng az 8 kilometr yiroqlikka tushiradi. Ama haram bilan yotoqning oraliqida qatnash vositalari yo'q. Menib berib haj qiladi. Hammasi qarichur odamlar. Ondan keyin hojilarning yotoqqa kirish chiqishlaridan qattiq tekshiradi ekan. 24 saat yatakning oldida o'rindiqni qo'yib, saqchilar, o'zining Uyg'ur saqchilar o'tiradi. Shularni kirgan chiqqanning somkalarini tekshiradi. Somkadan kitob chiqib qolamdi yoki boshqa Qur'on chiqamdi, nima chiqsa, o'sha material, tashviqot materiallar orqali qarqonasini tartib oladi ekan, ko'gizmaydi ekan. Ondan keyin aloqadak o'makdan kelgan hojilarga bu yerdagi yerlik hojilar bo'lsin, bular yerlik Uyg'urlar bo'lsin, bular bilan ko'rishmaydigan, tuqqanlar bilan ziyorat qilmaydigan yoki tuqqanlar bilan ko'rishmaydiganlar qattiq ogohlantirish. Hamda kelib bu kelgan hojilarning hammasidan Urumchida bütün qo'l telefonlarini hamon tartib edib, telefonsiz keladi ekan. Telefonsiz kelgandan keyin bu hojilar qo'lda telefon yo'q, aloqa qilishadigan ish yo'q, yutib ketgan, yotoqni topolmagan har xil qiyinchiliklar bor. Uning sirtida shunday hojilarni qattiq tahdid qilib, xuddi bizning vatandagi kommunal davlatdan nechasi ig'ir holda hojilarni o'sha haj mas'ullari bo'lganlar qo'pol so'zlarni qilib, ba'zilarini tillab, sökep, döküşlep, qabih muomala qiladi ekan. Xo'sh. Shunday ahvollar ko'p bo'layotdi. Onun ikincisi bizning ixtiyoriy kelgan hojilar. Endi hozir ixtiyoriy kelgan hoji desak, Saudiya Arabistonda 2006dan beri hozir qadar hech qanday bir odam ya haj ya umri vizasidan kelinmaydi. Kelinmagandan keyin bularning qiladigan chorasi mishadagi ishchilik vizasi yoki bo'lmasa tijorat vizasidan keladi. Yani bular tijorat vizasi, ishchilik vizasidan kelgandan keyin haji salohiyatini olmaydi ekan. Haji salohiyatini olmaganligi uchun bularni ilqidagi haj muassasalari tavaf qildiradigan rasmiy organlar qabul qilmaydi. Qabul qilmagandan keyin bular qonunsiz haji sifatida Xitoy hokimiyati qonunsiz deb ularni yeklaydi. Bu Saudiya Arabiston kelgandan keyin bular qonuniy salohiyatga ega bo'lmaganligi uchun rasmiy normal hajlarga o'xshash haj qatorida haji qatorida haj qilinmaydi. Bu sababdan qarichurlar, tunji haj qilganlar, har xil odamlar keladi ekan. Bu Saudiya Arabistonning hozirgi issiqlik gradusi 48-45 darajada turayotgan va mezgilda kedir yo'q.
Qatnaş vasıtaları yok. Şu mingdan ortiq hacı piyoda yo'lda minib haj qilishga majbur holda turyapti endi. Ahvol shu. Haqiqatan aytishsak, Alloh subhanahu va taolo bu xalqimizning beshiga kelayotgan bu ofatlarni o'z qudrati bilan ko'tarayotsin va zulm qilayotgan kofirlarni o'ziga tushliq o'zining qahri bilan azoblasin deb duo qilamiz. Ikkinchisi, har yili shu haj mavsumida qattiq avjilayotgan, yildan yilga avjilib ketayotgan bu badal haj masalasi, bu badal haj hayonkashlari desak bo'ladi. Mushu masala xili g'ulg'uli qo'zg'atyapti. Hozir sizlarmi maxsus suhbatlar elib berib, olimlar bilan bu masala haqida suhbat elib bergan bo'ldinglar xalqimizni bu masalada ogohlantirish uchun. Endi sizlarni bu hojimlarimiz, vatandan kelgan hojimlarimiz shu qadar qattiq chin kontrol qilinib, shu Makkada shunday qilingan bo'lsa, acaba bu yil ham yana shu hojimlar bilan suhbatlashish, ularni shu haqda aldamchilikqa tushib ketmaslik uchun ogohlantirish haqida biroq xizmat qila oldinglarmi? Yana bu hayonkashlar o'zining ishini qilib, avjilib menyotamdi, yo biroz o'zgarish oldimi bu masalada? Birinchidan bu haj badal to'g'riliq bizning qarindishimiz Muhammad Yusuf Qarim, Allah razı olsun, maxsus haj badal to'g'riliq kitob yozdi. Xo'sh. O taqaldi. Uni o'qigan yana bütün bizning bu haftalik darslarimiz var edi. O darslarda bu so'zlandi. Hani yaqinda qadar maxsus haj badal to'g'riliq ulamolar bilan suhbat olib bordik. Ve şunu o'qigan biz imkoniyatimiz bo'lgan hamma kishilarga bu haj badal tijoratinin islomda joiz emasligi, haromligi ve haj badal sayesinde insanların pullarını yığılıp haj badal qiluvchilar bilan haj badal qo'yuvchilar o'rtasida tijorat qilib pul topadigan, hajlarni qo'yadigan qo'yuvchilar qarta ko'p tashviqot olib bordik, ammo bu yetarli emas. Yana sizga o'xshash bu televizor orqali bo'lsin, radio orqali bo'lsin, to'rbatlar orqali bo'lsin, zoti bu haj badal tijoratining haromligi, joiz emasligi. Bir odam vatandan haj qilinmagan odam haj qilinmagandimi, yoshlar bo'lsa bo'lmaydigan faqatlam qarilar uchun ya o'lganlar uchun bo'lgandikin bu haj badali. Haj badalini pulisini olib kelgan odam uni bir sent pulni hajlamay amonatlar hisobida haj qildirgan odamga bevosita berish lozimdi. Ama onda qilmay haj badalga o'tir tuğanlar, vaz tuğanlar pulni yetkazib berganlar yeb bu pullarni haqiqiy haj qilgan odamning puliga 200-300 dollar pul tegadigan amaliyotda haj qilishga haj badal qilgan odamlarning yaşıkıdan 1000 dolar, 1500 dolar pul çıkan ahvallar ait köp. Hoş. Bundan ahvallarda elbette biz karıştırışımız lazım. Yani haj bedelinin hakiki mahiyetini bizim halkımızın yaptığı düşünüş gerek. Kitaplar yazıldı ve başka bölümler var. Zaten biz kayıt usulda haj bedel kurdurumuz, kimlerge haj bedel caiz, kimlerge emez. Bunu vatandaki ulemalardan, kitaplardan sorup şunun karşı çıkış lazım. Kudda hazır haj bedel bir modu aylanğandak bulup, hemmeden 10-20 adamın haj bedel getirip gelirken, hem bir ay gelirler, belki bir adam 80-100 adamın haj bedelini yığıp, ben haj koyayım der şu, şundan 50-60 adamın haj bedelini bir adamla üstüge algan ahvallarına ait köp bulavatıdı. Bununla bizim Uygur koymuşlar gerekli, Bengali, başka millet, Afrikalı'nın tarafı köptür. Uygurlar düşken ya, Uygurlar bazı etrafta yığılı olduken, haj bedel kılattım der. Şundan birisi 5-10-20 onun ziyade haj bedel yetişka çalışı dendi. Kadar 200 dolar olsun alırdıken, 500 dolar olsun alırdıken, 1000 dolar olsun alırdıken. Onun manisi haj kılmayman diyen bu dendi. Eğer hakiki haj jarayonidagi 5-6 kunlik haj faoliyatining qiyinligi, ig'irligini ko'rsa bir odam 1000 dollarga haj qilmaydi, haqiqiy haj qiladi. Bu ahvolda onda 200-300 dollarga haj qilganlikning o'zi yolg'onchilik, qo'ymachilik, Allohning o zulmini aldib, jahannamni 200 dollarga sotib olgan bo'ladi endi. Ahvol shu. To'g'ri. Ko'pdan ko'p rahmat, Alloh razı olsun. Qimmatli fikrlarni bala haqiqatan xalqimizni mayli vatan ichi va sirtidagi xalqimizni bu şekildeki aldamchilarning aldam xalqasiga tushmasligi uchun tushmasligini islomdagi 5 farzdan biri bo'lgan bu ulug' haj ibodatini chuqur surish qilib, uningki mohiyatini tunib shaklda nima uchun qilganligini bilgan shaklda olimlardan so'rab shunday qilishini Alloh tavsiya qilamiz. Rahmat sizga, ko'pdan ko'p rahmat. Siyatimiz bo'lsin. Xitoy 470 Uyg'urni qo'lga oldi.
İşğalçı Xitoy tajovuzchilari qisqagina bir oy ichida vatanimiz Sharq Turkistonning har qaysi shaharlaridan 470 Uyg'urni o'z dinini tashviq qilganligi uchun qo'lga oldi. Xitoy tajovuzchilari vatanimiz Sharq Turkistonning har qaysi shahar viloyatlarida bu yil 6-oyning 26-kundan 8-oyning 31-kunigacha to'rda atalmış diniy asabiy ideyani tashviq qilish, fitna ig'vo tarqatish degandek yolg'on to'kmatlar bilan 470 kishini tekshirib qo'lga olgan. Bunun içinde atalmış fitne ig'vo tarqatganlar 256 kişi, atalmış dini asabiy ideyani tarqatganlar 139 kişi bo'lgan. Xitoy e'lon qilgan xabarga ko'ra 7-oyning 17-kuni Xotan nahiyalik jamoat xavfsizlik idorasi xizmat davomida Türk 173 deb nom qo'yib olgan bir to'r ahlining Beydu to'rida atalmış aksiyatchil mazmunni o'z ichiga olgan ko'p miqdordagi elektronlik kitoblarni tarqatganligini, uning sig'imchanligining 2 gigabaytga yetadiganligini, ko'rilish qitim sonining 30 mingga tushirilish miqdorining 10 ming qitimga yetib, jamiyatga bir qadar zo'r bexatarlik yoshirin xavf paydo qilganligini bayqaganligini tekshirish orqali bu to'r ahlining ismining Xotan nahiyasi Islomobod yezisida o'ltirishliq dehqon AXX bo'lib, bu yil 20 yoshga kirganligi, to'liqsiz madaniyat saviyasiga ega ekanligini aniqlaganligini yozgan bo'lib, hozir Xotan nahiyasining soqchilari nomus qilmasdan uni davlatni parchalash jinoyatiga chetishlik deb qo'lga olishni iltimos qilgan. Eginleşe Xitayning tajovuzchi belgilemesiga asosan atalmış davlatni parchalashga qudratqullik qilish jinoyati o'tkazganlarga eng yuqori bo'lganda 15 yillik muddatli qamoq jazosi berildi ekan. Ishg'ol ostidagi vatanimizdagi Xitoy jamoat xavfsizligi nazoratining aloqador tarmoqlarining tunishtirishicha, bu qatim tekshirilgan 470 kishining 16si jinoiy ishlar bo'yicha tutib turildi ekan. 94 kishi ma'muriy jihatdan tutib turildi ekan. 164 kishiga tarbiya va tanbeh berildi ekan. Buningdan keyin Sharq Turkistondagi ishg'olchi jamoat xavfsizligi organlari Torda ras ismini qo'llanish tuzumini davomli amillashtirib, tor bekatlarini qattiq kontrol qilish orqali Sharq Turkiston musulmon xalqining butun harakatlarini torda kuzatib turib, Xitoylar diniy asabiy ideyani tarqitish deb ism qo'yib olgan o'z diniga ega chiqish, uni qo'g'dash, o'g'inish qatorliq eng aqalli insoniy huquqini ishlatishdanmi qattiq cheklaydi ekan. Xitoy tajovuzchilari va uning yaloqchilari shuni aniq bilishi kerakki, qo'lning bir hisobi bo'lsa, Allohningmi bir hisobi bor. Ular bu rezil niyatlarga Allohning izni bilan hargizmi yetolmaydi. Mayli ular xolisun yoki xolamasun, Alloh o'z nurini mukammallashtirmay qolmaydi. Turkiya Makkaga Osmoniya xilofatida yasalgan Ka'ba kirish eg'izlarini remont qildirish uchun ustalar guruhi avatdi. Turkiya Osmoniya davrida yasalgan Ka'ba kirish eg'izlarining remont ishlarini elib berish uchun 200 kishilik texnik guruhini Makka mukarramaga avatdi. Dünya xabar to'rining 9-oktyabr chorshanba kuni xabar qilishicha, Osmoniya davrida yasalgan Ka'ba kirish eg'izlarining remont ishlarini elib berish uchun Turkiya avatgan texnik ustalar guruhi Makka mukarramaga yetib borgan. Makka haramining kengaytirish loyihasiga mas'ul bo'lgan Bin Laden guruhi Osmoniya davlatining Ka'ba kirish eg'izidagi tarixiy koridorlarining remont qilinish ishlariga Turkiya Jorsoy guruhisini vakil qilgan edi. Tarixiy Osmoniya koridorlari o'tgan noyabr oyida cho'g'ilgan bo'lib, 4,5 asrlik tarixga ega bu koridor 2 Salim Sultan zamonasida bino qilinishga boshlab, 16-asrda o'g'li 3-Murod zamonasida bitirilgan. Navbatda tarixiy Osmoniya koridorlarining remont ishlarini 200 kishilik turk remont guruhi elib bormoqda bo'lib, u koridorlarning remonti va yasalishi bitgandan keyin o'rniga o'rinlashtirildi. Pakistondagi Taliban rahbari Pakiston hukumati bilan suhbatlashishga hozir ekanligini uqtirdi. London Pakistondagi Taliban harakatining rahbari Hakimullah Mas'ud harakatining Islomobod hukumati bilan suhbatga kirishga hozir ekanligini uqtirdi. Angliya radio idorasi BBC bilan bu oy ichida suhbat elib borgan Hakimullah Mas'ud va BBC radiosi 9-oktyabr chorshanba kuni anglatgan xabarda ma'lum bo'lishicha, Hakimullah Mas'ud Pakiston hukumatini Taliban harakati bilan aloqa o'rnatishga urinmadi degan. Hakimullah Mas'ud mundaq degan: "Samimiy suhbat elib bora olamiz, lekin hukumat biz bilan suhbatlashishga hech qanday bir ifodada bo'lmadi. Hukumat biz bilan suhbat elib berishga ehtiyojli. Biz bilan suhbat elib borgan vaqtida shartlarimizni o'ttirg'a qo'yamiz." Axborot vositalari orqali shartlarni munozara qilishga o'zining hozir emasligini qo'shib qo'ygan Mas'ud, orqadan suhbat elib berish uchun eng munosib yo'l hukumat rasmiy bir guruh turg'izib, biz bilan o'ltirishi kerak. Shunda qilgan vaqtida har ikki taraf ko'z qarashimiz haqida munozara elib boramiz. U yana har qanday hukumat tamsilchilarining omonligiga kafolat beradiganligiga ishorat qilgan.
ikki taraf o'rtasidagi o'q etishning rasmiy to'xtatilishi uchun ko'z qarashini so'zlagan Mas'ud, uchquchsiz urush aeroplanlarining hujumining to'xtatilishi intayin muhimdir degan. Egalnicha Pokiston Taliban harakati rahbarligidagi ikkinchi darajalik rahbar Valiyur Rahman o'tgan may oyida elib berilgan uchquchsiz urush aeroplani hujumida o'ldirilgan ekan. Pokiston hukumati bilan urushga kirgan Mas'ud sababini hukumatga ortib mundaq dedi. Pokiston hukumati Amerikaning besim bilan Pokiston qabilalarini va qabilalardagi begunoh kishilarni bombardimon qildi. Washington elib berayotgan uchquchsiz urush aeroplanlari hujumlari Pokistonning yordami ostida bo'ldi. Keyin Amerikalik Pokistonga besim ishiltib, bu rayonlarda quruqlikdan hujum qilishga qistadi. Shu orqali Pokistonni besimiga patirib o'tdi. Shuning uchun ilgirki mag'lubiyat ahvollarining bosh mas'uli hukumatdir. Xabarda yana Amerika hukumatining Hakimullah Mas'udni minglarcha kishining vafotidan mas'ul deb qarab, uni tutib berganlarga 5 million dollar miqdorida mukofot e'lon qilganligi ilgari surilgan. Oxirgi kunlarda ommaviy o'rinlarga qattiq hujum qilganligini inkor qilgan Pokiston Taliban rahbari Hakimullah Mas'ud musulmonlarning, ahli ulamolarning, masjidlarning va madrasalarning omonligini saqlash bizning muqaddas majburiyatimizdir degan. Ma'lum bo'lishicha Pokistondagi Taliban harakati Afg'onistonga chegirdash bo'lgan Pokistonning g'arbiy shimolidagi qabila rayonlariga tarqalgan bo'lib, Pokiston hukumatiga qarshi urush elib bormoqda. Amerika bilan Yaponiya Xitoyni xalqaro qoida prinsiplarga rioya qilishga da'vat qildi. Amerika va Yaponiyaning mudofaa va tashqi ishlar ministrlari Tokioda ko'rishib, Xitoyni xalqaro qoida prinsiplarga rioya qilishga da'vat qildi. Amerika va Yaponiyaning mudofaa va tashqi ishlar ministrlari Tokioda ko'rishdi. Shundaqla Xitoyni xalqaro qoida prinsiplarga rioya qilishga da'vat qildi. Ministrlar mundaq dedi: rayonning farovonligi va muqimligi uchun Xitoy o'zining mas'uliyat burchini ado qilishi kerak. Yig'inga Yaponiya tashqi ishlar ministri Fumio Kishida, mudofaa ministri Itsunori Onodera bilan Amerika tashqi ishlar ministri John Kerry va mudofaa ministri Chuck Hagel qatorliqlar qatnashdi. Har ikki taraf Xitoyni tez kengayayotgan askariy manfaatlari bilan armiyasini yengillashda siliqroq va uchqiriq bo'lishga da'vat qildi. Bu uchrashuv Yaponiya bilan Xitoy o'rtasidagi chegara talash tortishi sababli jiddiylashgan keskin bir vaziyatda elib berildi. Egalnicha Amerika bilan Yaponiya ikki taraf o'zaro mudofaa shartnomalarini kuchaytirib yengilgan va 2014-yilning bahor faslidan boshlab Amerika Global Hawk uchquchsiz urush aeroplanlarini Yaponiyaga o'rnashtirishga ittifoqqa kelgan. Shuning bilan birga Yaponiyaning o'rtasidagi Okinawa rayonidagi Amerika dengiz havo armiyasi Fonotima bazasini shu yerdagi aholi soni nisbatan oz bo'lgan bir joyga yo'tkaydiganligini ta'kidlagan. Xitoyda seriq eshak harilari Xitoylarning jinini olmoqda. Xitoyda cho'ng hajmdagi seriq eshak harilari iyul oyidan boshlab hozirgacha 42 nafar Xitoyning o'lishini keltirib chiqardi va 1000 dan ortiq Xitoyni jarohatlantirdi. Xabarlarda ma'lum bo'lishicha, Xitoyning g'arbiy shimolidagi Shanxi o'lkasida iyun oyidan boshlab hozirgacha cho'ng seriq eshak harilarining hujumiga uchrab o'lganlarning soni 42 ga yetgan. Xitoy Sahiyya ministrligi tomonidan 3-oktyabr Beijingda e'lon qilingan bayonotga ko'ra, bu yoz 1640 nafar Xitoy cho'ng seriq harilarining hujumiga uchrab yaralangan. Bulardan 206 nafari doktorxonalarda davolangan. Bu cho'ng seriq eshak harilarining insonlarga nima uchun hujum qilganligi hozircha noma'lum. Xitoy axborotining xabarlariga qaraganda, mazkur seriq harilar yoz va kuz fasllaridan boshlab shu rayondagi maktablarga kelishga boshlab shu yerdagi dehqonlarga hujum qilishni davom qilgan. Xitoyda hujum qilishga boshlagan seriq eshak harilari odatdagi normal eshak harilaridan texmi cho'ng bo'lib, normal insonning bosh barmog'idek cho'nglikda ekan. Sahiyya idorasining bergan ma'lumotiga ko'ra, mazkur seriq harining cho'ngligi 3,5 sm dan 5,5 sm gacha bo'lib, qanotlari 8 sm uzunlikda ekan. Bu cho'ng seriq eshak harilari chaqqan vaqtida zaharlik bir moddani chiqaradigan bo'lib, ba'zi insonlarning bu moddaga qarshi aksi ta'siri bor ekan. Amerika Michigan universitetining bergan ma'lumotiga ko'ra, Vespa mandarina deb nom berilgan bu cho'ng seriq eshak harilarining chiqib olishi natijasida har yili Yaponiyada 50 ga yaqin odam o'ldi ekan. Angang shaharlik o'rmon idorasidagi Huangrongyo bu yil rayonda ko'rilgan yuqori havo temperaturasining cho'ng seriq eshak harilarini texmi jonli holga keltirganligini ilgari surdi. Uningdan boshqa muhit qurilishidagi o'zgarishlar tufaylidan cho'ng seriq eshak harilarining texmi ko'p insonlar yashaydigan rayonlarga yo'tkilishga boshlaganligini uqtirdi.
Misrdagi harbiy inqilobga qarshi elib berilgan tinchlik namoyishlarida 51 odam shahid bo'ldi. Misrda 1973-yildagi Arab-Isroiliya urushining 40-yilligini aslash faoliyatlari Misr amonlik saqlash qismlari tomonidan qonga melandi. 1973-yildagi Suvaysh urushida Isroiliyani mag'lub qilib, g'alabini qo'lga keltirganligining 40-yilini tabriklash faoliyatlari jarayonida Misr amonlik saqlash qismlari harbiy inqilob hokimiyatiga qarshi tinchlik namoyishchilarga o'q chiqardi. Xabarlarda ma'lum bo'lishicha, Misrning har joylaridagi voqealarda shahid bo'lganlarning soni 51 ga yetgan va yuzlarcha odam yaralangan. Qohiradagi Tahrir maydonida o'tkazilgan harbiy murosim asnosida harbiy inqilob hokimiyatiga qarshi kishilar bilan amonlik saqlash kuchlari va armiya tarafdorlari orasida surkilish yuz bergan bo'lib, Qohiradagi bu voqealar boshqa shaharlarga ham kengaygan. Iskandariya va Suvaysh ko'chalarimi qattiq qalaymaqonlashib ketgan. Misr amonlik saqlash kuchlarining Misr miqyosida tinchlik namoyishlariga qarshi o'q chiqarish natijasida 51 odam shahid bo'lgan va 268 dan ortiq odam yaralangan. Misr ichki ishlar ministrligi 423 odamni xalqni qalaymaqonchilik chiqarishga kuch kiritgan deb ayblab, nazorat ostiga olganligini uqtirdi. Yana bir tarafdan Erkinlik va Adolat partiyasi harbiy inqilob hokimiyatiga qarshi kishilarning qatl qilinganligini xalqaroning tekshirishini talab qildi. Erkinlik va Adolat partiyasi tomonidan e'lon qilingan yozma bayonotda erkinlikni talab qilib tinch shaklda namoyish qilgan xalqning qurolliq bostirilishi va o'ltirilishining javobgorining Mudofaa ministri Abdul Fattah as-Sisi bilan ichki ishlar ministri Muhammad Ibrohim ekanligi ilgari surilgan. Yana bir tarafdan Turkiya tashqi ishlar ministrligi Misrda 6-oktyabrda namoyishlarga qarshi elib berilgan harbiy bostirishdan nurg'un misrlikning hayotidan ayrilganligi va yaralanganligidan qattiq qayg'urganligini va parishon bo'lganligini uqtirdi. Turkiya tashqi ishlar ministrligidan e'lon qilingan yozma bayonotda Turkiya bo'lish sifatimiz bilan Misrda 6-oktyabr kuni Misrning har qaysi joylaridagi namoyishlarga qarshi elib berilgan harbiy bostirishda nurg'un misrlik qarindoshlarimizning hayotidan ayrilganligidan va yaralanganligidan qattiq parishon va qayg'uda bo'ldik deyilgan bo'lib, hayotidan ayrilganlarga Allohdan rahmat, yaralanganlarga tez shifolik tiligida bo'lganligi uqtirilgan. Bayonotda do'st va qarindosh bo'lgan Misrning ichida yuz berayotgan nozik bir vaziyatda har kimning mas'uliyatchanlik bilan harakat qilishi kerakligi bildirilgan. Beijing Washington bilan Tokioning Xitoy dengizi talash tortishlariga aralashmasligini uqtirdi. Xitoy doiralari Amerika, Avstraliya va Yaponiyani o'zlarining ittifoqdosh davlatlar ekanligidan foydalanib, Xitoyning orol talashishlarga aralashmasligini va iqlimda qudratlilik paydo qilmasligini talab qildi. Mufakkiratul Islom torining xabar qilishicha, 7-oktyabr dushanba kuni Xitoy doiralari Amerika, Avstraliya va Yaponiya o'zlarining ittifoqdosh davlatlar ekanligidan foydalanib, Xitoyning sharqiy va janubiy dengizlaridagi orol talashish ishlariga aralashmasligi va iqlimda qudratlilik paydo qilmasligi kerak degan. Xabarda ma'lum bo'lishicha, Avstraliya tashqi ishlar ministri Jolie Bishop, Yaponiya tashqi ishlar ministri Fumio Kishida va Amerika tashqi ishlar ministri John Kerry Indoneziyaning Bali shahrida elib borgan 3 taraflik strategiya suhbatida talash tortishda qolgan dengiz orollari haqida alohida to'xtalgan ekan. Xitoy bilan Yaponiya o'rtasidagi ziddiyat Yaponiya Senkaku, Xitoy Diaoyu deb ataydigan Xitoy sharqiy dengizidagi kichik ammo tabiiy boyligi mo'l bo'lgan orollar sababli oxirgi yillarda qattiq keskinlashishga boshlagan. Xitoy mazkur orolni o'zining qilib olish uchun harbiy kuch orqali har turli tahdidlarni selayotgan bo'lg'achqa, Yaponiya Amerika mazkur orolni qo'g'dash orqali Xitoyni xalqaro qonuniy prinsiplarga amal qilishga majburlamoqda. Yana bir tarafdan Xitoyning janubiy dengiz tarafda uzundan beri orolga ig'dorchilik qilishni talashish masalasi davomlashib kelayotgan bo'lib, Vyetnam, Filippin, Tayvan, Malayziya, Brunei va Xitoy neft va gaz boyligi mo'l bo'lgan orollarni uzluksiz talashib kelmoqda. Xitoy bu davlatlar bilan dengiz chegarasi aniq ayrilmagan orollarning ig'dorchiligini o'z ustiga elib olish uchun har xil siyosatlarni ishlatmoqda. Hürmetli televizor ko'rguvchilar, shuna qilib bu qitimliq haftalik istiqlol xabarlari programmamiz mushu yerda oxirlashdi. Kelar qitimqi programmamizni ko'rishgacha sizlarni janobi Allohga topshiramiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.